Yaxshimsizlar, bugun oyildimi oshqolarniki o'xshagan dapanji qo'rish usulini o'rganamiz. Bir tal yurakni tal raqamlarini yo'lib o'tkash foydalangan bo'lsanglar, tayyor qilib olganimiz to'g'ri go'sht, yong'yo, zanjibil, samsaq, ko'k qizil laza, mavlazini suvchilab tayyor qilib olamiz. Qozonga muvofiq miqdorda bir cho'mich atrofida moy qo'yib olgandan keyin 30 gram atrofida shakar solamiz. Shakarni silib tekshi qo'chimiz ham o'sha tangsi, ya'ni seriq kupuk ustiga o'rlagandan keyin uningdan keyin to'g'ri go'shtni solasizlar. To'g'ri go'shtni silib, seriq holatgacha to'g'rini qo'rib olamiz. Keyindan 10 gram atrofida xo'jav solamiz. Xo'jav silib birdam qo'rib etgandan keyin 5 dan muvofiq miqdor tuz sepib qo'yamiz. Buni birdam qo'rib etgandan keyin bunga to'g'rab tayyor qilib olgan zanjibildan solamiz. Zanjibilni silib birdam qo'rib etgandan keyin mal lozini solamiz. Bu lozini silib birdam qo'rib etgandan keyin bu lozning purqimi ta'mini intayin yaxshi. Mushu lozini silib birdam qo'rib etgandan keyin rangiga lozjandan bir qo'shiqdan 1,5 qo'shiq atrofida solsak bo'ladi. Buni birdam qo'rib etgandan keyin bunga muvofiq miqdor sovuq suv joylaymiz. Mushu to'g'ri go'shti cho'kidek holatlam joylasak bo'ladi. Undan keyin bunga o'lchamlik so'qilgan dapanji xurchidan tomoq yeydigan qo'shiqda bir qo'shiq solamiz. Undan keyin yong'yoni silib bir necha qatim qo'chib etgandan keyin muvofiq miqdorda jijin silib yutamiz. Undan keyin tuvoqning og'zini yepib 8 minut atrofida dumlaymiz. Vaqt to'shqandan keyin so'ng piyoz, samsoqlarni solamiz. Buni silib 2 minut atrofida qaynatib etgandan keyin oxirida ko'k qizil laza, shanxaychanlarni solamiz. Buni 1 minut atrofida qaynatib etgandan keyin muvofiq miqdorda ochiq suv qo'yib iste'mol qilsak bo'ladi. Bugun olgan bo'lsanglar, meni go'njo qo'yinglar, haqsiz yurakni tat raqamlarini yo'llab qo'yinglar.